bismillahi rohmanir rohiym alloh taologa hamdu sanolar payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamga salotu salomlar bo'lsin sizlar bilan haftalik tafsirdan bo'layotgan darsimizda ahzob surasini tafsirdan qilib kelayotgandik hamda o'ttiz oltinchi oyatga kelib to'xtagandik o'tgan safargi suhbatimizda ta alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ahli oilalari borasida keyin alloh taolo onalarimizga alohida ayrim hukmlarni xoslab aytib o'tadi ana undan keyin esa Ta alloh taolo mo'minu mo'minalarga ayollarni ham erkaklarni ham o'nta sifatini aytib o'tib ular shunday sifatlarga rioya qiladigan bo'lsalar ular uchun alloh taolo tomonidan mag'firatlar hamda ulkan ajrlar bo'lishini aytib o'tadi bugungi suhbatimizda الله تعالى وش بغاية ذنب وش وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أجر الله ورسوله برانتبر حكمنا برانتبر إش نحكمك لديان بوسا برانتبر إش كبيروك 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 برانتبر ixtiyor bo'lmaydi dedi demak bu oyat orqali alloh taolo ayrim alloh taoloni hukmlari bo'ladi uni mo'minlar qilishlari lozim unda ularni ixtiyoriga tashlanmagan qilsang qilgin qilmasang bo'laveradi deb turib balki e'tiborli bo'lgan hukmlar aytiladigan bo'lsa unda barcha mo'min erkak bo'lsin ayollar bo'lsin ular alloh taoloni buyrug'iga ki, itoat qilishi kerak bo'ladi aytib o'tdikku undan oldingi oyatda demak alloh taolo erkaklarni ham ayollarni ham sifatlarini aytib ularni oxir oqibatda Ta bir xil mukofotga ega bo'lishligini aytib o'tdi shuningdek ular ham bu dunyoda alloh taolo tomonidan beriladigan buyruq hukmlar bo'ladigan bo'lsa o'zlari tomonidan ixtiyor bo'lmaydi erkak bo'lsin ayol bo'lsin endi kimki olloh va rasuliga osiylik qiladigan bo'lsa itoatsizlik qiladigan bo'lsa Ta alloh taolo o'shandek farz vojib etgan buyruqlarni bajarishdan bo'yin tovlaydigan bo'lsa bunday bo'lgan bu kimsa ochiq suratda adashib ketibdi deb alloh taolo aytadi negaki alloh taolo barcha bergan buyruqlari jannatga eltuvchi bo'lgan yo'l hisoblanadi u yo'ldan bosh tortgan inson zalolat yo'liga qarab ketib qolgan bo'ladi ana undan keyin alloh taolo aytib o'tadiki فلما قضى زيد منها وطرا كَهَا لكي لا يكون على المؤمنين حرج في ازواج ادعيائهم اذا قضوا منهن وطرا وكان امر الله مفعولا. بوية كريمة ده الله تعالى يتذكي. سس الله تعالى هِدَايَتِكَ كي كان مسلم بولش نيمة اعطيت كان سس خم ونقول ازاد قلب hamda uni yaxshi tarbiya qildingiz o'shanday bo'lgan kimsaga siz shunday aytgan gaplaringizni eslang dedi bu zayd ibn horisa bo'ladi zaydibn horisaga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oilasi borasida shikoyat qilib kelgan paytlarida aytadilarki ollohdan qo'rqing ayolingizni ushlab turing ajrashib ketmang deb aytadilar bu voqea shunday bo'ladiki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga zaydibn horisani hadicha onamiz tortiq qilgan bo'ladilar ya'ni zayd horisa urush oruş, ayrim urushlarda asr tushib uni ortidan u kishi qul bo'lib qolgan bo'ladi hadisha onamiz makkada sotib olib keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga e u kishini beradilar payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni huzurlarida u kishi ancha yaxshi e'tiborda bo'ladi garchi qul bo'lsalarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u kishini juda hurmat qiladi yaxshi ko'radi zayd horisani otalari keyinchalik eshitib bilib makkaga kelishadi o'g'li o'sha joyda qullikda ekan shundan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan o'z farzandlarini sotib olmoqchi bo'ladi zayd otalari qavmi qabilasida obro'li odamlardan bo'ladi shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga aytadiki agar istasalaringiz gaplashib ko'ringlar ketadigan bo'lsa shundek berib yuborman sizlarga pulni ham olmasdan agar qo'ya qoladigan bo'lsa unda bir narsa deyolmayman deb aytganda otalari gaplashib ko'radi ibn zaydibhoras esa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni u kishi bilan birga qolishlikni afzal deb biladilar shundan otalari g'alati holatga tushib qoladi bunday obro'li bo'lgan oiladan oilani farzandi qullikda bo'lsaya degan mazmunda shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni ko'nglini ko'tarib bo'ldi zaydni men endi o'zimga o'g'il qilib olaman deb aytadilar bunda esa zayd go'yoki mavqei ko'tariladi payg'ambar alayhi vasallam ozod qilib u kishini o'zlariga o'g'il qilib oladilar keyin bu surani avvalda aytib o'tdik alloh taolo inson bola asrab olib uni o'zini farzandidek qabul qilishligini harom qilgan edi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'g'illari bo'lib turgan paytida zayd ibn horisa zayd ibn muhammad deb ataladigan bo'lganda u zot zayd ibn zaydnhorisani uylantirmoqchi bo'lib o'zlarini ammalarini qizi zaynab binti jahsh roziyallohu anhoga sovchi qo'yib olib beradi zayd ibn zaydhorisa u ayol bilan bir muddat yashaydi lekin hayotlari kelishib ketmaydi yurishib ketmaydi bunday aytganda muammo ortidan muammo bo'lib qoladi oilada zadhorsa shikoyat qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni huzurlariga boraveradi shunda shularni birisida payg'ambar sallallohu alayhi vassallam aytadilarki yo'q ollohdan qo'rqingda ayolingizni mahkam ushlang oilangizni saqlab qoling deb aytib o'tadilar lekin u paytlarda alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar bergan bo'ladiki xorisa u ayol bilan ajrashib ketadida keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolga uylanadi buni ortidagi bo'lgan hikmat esa ayni shu asrandi saqlab olingan bola insonni o'zini pushtika mardan bo'ladigan bolani hukmida bo'lmaydi shuning uchun uni ayoli ham insonni o'ziga xuddi kelini kabi bo'lmaydi mana shu narsani alloh taolo bekor qilishlik uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'zlarida bu narsani ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ladi shundan bu yerda alloh taolo aytadiki siz ichingizda yashiryapsiz olloh taolo oshkor qiladigan narsani yashiryapsiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayni mana shu alloh taolo u kishiga bildirgan ya'ni zaydun uxorisa bilan ayoli ajrashib ketadida keyin iyda o'tirib tugagandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vassallam u ayolga uylanishligini alloh taolo oldindan bilib xabarini bergan bo'ladi mana shu narsani payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yuz xotirlik qilib aytolmaydi mana shu haqida alloh taolo bu oyatda aytib o'tdi odamlardan qo'rqib siz olloh taolo yaqinda oshkor qiladigan narsani siz ichingizda yashirib yotibsiza deydi ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu gapni oshkor aytmaydilar lekin ichlarida bu narsani bilib turadilar shuni alloh taolo malomat qilib bu o'rinda aytib o'tdi odamlardan qo'rqyapsizmi alloh taolo sizni qo'rqishligingizga loyiq zot emasmi deb bu o'rinda aytib o'tadi o'shandan keyin zaydib hori roziyallohu anhu oilasidan ajraladilar itda o'tiradi onamiz keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zaynab jahsh roziyallohu anhoga uylanadilar شنو الله تعالى تدكين فلما قضى زيد مِّنْهَا وَطَرًا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضى منهن وطرا زيد رضي الله عنه هو بحاجة بجنن كيين طلغن بيرد كين بسزن لكي لا يكون على المؤمنين حرج صلى الله عليه وسلم Zayd ibn zaydiuhorisa uylangan ayolga taloq qilgandan keyin uylanishligidagi bo'lgan hikmat keyinchalik ham insonlar o'zlari boqib olgan bolalari bo'ladigan bo'lsa aytib o'tdik o'zini asl farzandi kabi bo'lmaydi u uylangan ayol ham u erkakka mahram bo'lib qolmaydi shundan mabodo u boqib olgan o'g'li ajrab ketadigan bo'lsa unda u ayolga erkak kishi uylanishligi mumkin bunda o'zini farzandini ayoliga uylanayotgan hisoblanmaydi mana shu narsani alloh taolo qaror toptirib qo'yishlik uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni bu o'rinda tanlab o'zlarida bu narsani ko'rsatib o'tishni alloh taolo xohladi vaa amubu oldindan belgilangan alloh taolo bu narsani iroda qilgan shuning uchun mana shunday holat yuzaga keldi bu o'rinda endi jamiyatda munofiqlar judayam gapni ko'paytirib yuborishadi o'zini farzandini ayoliga uylanib oldi kelinini unday qilgan ekan bunday qilgan ekan ko'nglidan urib qolibdi boshqa har xil gap so'zlar juda judayam urtishib ketadi chunki munofiqlar bu narsalarga rioya qilmaydida aksincha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni mo'minlarni sha'nlarini yerga urishga harakat qilishadi shundan alloh taolo aytib o'tdi odamlardan qo'rqyapsizmi gapidan ollohdan qo'rqing undan ko'ra deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga alloh taolo nasihat qildi ana undan keyin aytadiki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga alloh taolo u kishiga farz etgani taqdir qilgan narsasida ham qilishligida hech qanaqangi gunoh yo'q dedi bu zayd ibn horisani ayoliga taloq qilgandan keyin uylanishligi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'zlarini ixtiyori bo'lmagan balki alloh taolo tomonidan u kishiga farz qilingan payg'ambar sallallohu alayhi vassallam u paytlar ayni mana shunday bo'lgan ayolga uylanishlikka ehtiyoji ham yo'q edi chunki boshqa ayollari bor edi alloh taolo o'zi aytganligi keyin lekin alloh taoloni o'zi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga u ayolni nikohlab qo'yadi shundan zaynab onamiz aytar ekanlar boshqa payg'ambar sallallohu alayhi vasalmi ayollariga qarab sizni ahli oilalaringiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga turmushga bergan lekin meni alloh taolo o'zi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nikoh qilib berdi deb aytar ekanlar bu endi alloh taoloni shunday bo'lgan buyruqlarga itoat qilishligi avvalgi o'tgan payg'ambarlardagi ham qavmlardagi bo'lgan holati ham qonuni ham shuningdekdir deydi demak payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday holatga tushib ollohni buyrug'iga itoat qilishligi bu borada yolg'iz emas u kishidan oldingi o'tgan payg'ambarlarda ham boshqalarda ham bunga o'xshagan holatlar bo'lgan albatta alloh taoloni bu ishi oldindan taqdir qilib belgilab qo'yilgan ish bu aytib o'tganimizdek payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'zlarini tadbiri ham emas u kishini ixtiyori bilan bo'lgan ham ish emas alloh taoloni xolis irodasi alloh taoloni o'zini xolis taqdiri bilan amalga oshgan ishdiralloh taolo payg'ambarlarni yuqori darajada maqomda ekanligini bayon qilib maqtab aytadiki bu kimsalar alloh taoloni ya'ni risolatini yetkazadigan kimsalar kimlar allohni risolatini yetkazadi birinchi navbatda payg'ambarlar va ular ollohdangina qo'rqadi ollohdan boshqa birontadan qo'rqmaydilar deb maqtab ham qo'ydi birinchi navbatda payg'ambarlar kiradi undan keyin esa payg'ambarlarni merosxo'rlari kiradi ollohni risolatini yetkazadigan olimlar da'vatchilar kiradiki bular ham hayotlarida ollohni e'tibor qilib qolganlarni ollohdan keyingi o'ringa qo'yadi ollohni o'zidangina qo'rqadi boshqalardan

ya'na sizlardan birontasini otasi emas erkaklarni dedi chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasalamni qizlari bor ya'ni erkaklarni otasi emas lekin u kishi rasululloh ollohni rasuli u kishini vazifasi allohni rasuli bu maqomda olloh nimani aytgan bo'lsa o'shani ado etadi vahotiman nabiyin payg'ambarlarni so'nggisidir dedi ya'ni muhammad sallallohu alayhi vasallamdan keyin bironta bir payg'ambar kelmaydi keladigan iso alayhissalom avval payg'ambar bo'lgan o'sha risolati bilan keladi hamda muhammad sollallohu alayhi vasallam olib kelgan din bilan hukm qiladi alloh taolo barcha narsalarni bilib turuvchi deb aytib o'tadi ana undan keyin alloh taolo mo'min bo'lgan kimsalarga xitob qilib aytadiki ularni kamolatga yetiltiradigan narsalarga ishora qiladi aytib o'tdik payg'ambarlar eng mukammal bo'lgan insonlar bo'ladigan bo'lsa mo'minlar ham payg'ambarlardan keyin alloh taolo o'shandak maqomga yetkazadigan kimsalar bo'ladi shuning uchun ularga yuqori maqomga mukammal bo'lgan suratga yetishiga sabab bo'ladigan ayrim amallarga Ta alloh taolo bu o'rindi ishora qilib o'tadi ulardan mana aytib o'tgani ey iymon keltirgan kimsalar alloh taoloni ko'p zikr qilinglar dedi haqiqatdan alloh taoloni inson ko'p zikr qilish kerak buni alloh taolo insonlardan talab ham etdi bunga buyurdi ham bu o'rinda ham buyuryapti negaki inson qanchalik alloh taoloni ko'p eslasa ko'p zikr etadigan bo'lsa u alloh taologa yaqinroq bo'ladi allohga yaqin bo'lgan bandani esa alloh taolo o'zi bilgan mukofotlar bilan ajr savoblar bilan siylaydi albatta zikr alloh taoloni zikrini qilishlik qur'oni karimda kelgan bo'lsa ko'p zikr qilinglar deb kelgan nimaga chunki alloh taolo ko'p namoz o'qinglar ko'p ro'za tutinglar boshqalar deb aytmadi sababi Kilişi, lekin, kilişi, bu narsalarni qilishi insonni ishiga dug'anoq bo'lishi mumkin yerni obod qilishligiga jamiyatni yuritishiga boshqa narsalarga ta'sir qilishi mumkin lekin zikr qilishi insonlarni bu amallardan to'sib qolmaydi inson bir ishni bajarayotib ham ollohni zikrini qilishi mumkin yurib ketayotib ham yo birontani kutayotib ham har qaysi holatlarda alloh taoloni zikr qilishligi mumkin ollohni zikri inson tiliga judayam yengil keladi u insonni hech bir narsadan to'smaydi alloh taoloni ko'p zikr qilishlik esa insonni qilayotgan ibodatlarni ham samarali bo'lishiga olib boradi shundan payg'ambar sallallohu alayhi vassallam so'ralgan paytlarida mujohidlarni eng afzali kim deganda de alloh taoloni ko'p zikr qiladigani demak har bitta amallarda shu alloh taoloni zikri qanchalik ko'p tadbiq qilinadigan bo'lsa o'shanga sherik qilib ko'p qilinadigan bo'lsa bu, bu, bu amallar afzalligi mana shunda bo'ladi shuningdek payg'ambarlarni merosxo'rlari payg'ambarga ergashadigan kimsalar ham o'shandek mukammal darajaga maqomga erishishlari kerak buni esa alloh taolo mana bu oyatlarda ularni mukammal maqomga ko'taradigan narsalarni bayon qilib o'tdiki bu alloh taoloni zikridir demak inson qanchalik alloh taoloni tanisa alloh taoloni ko'p yaqindan bilsa ko'p eslasa zikr etadigan bo'lsa inson maqomi shu darajada yuqori ko'tariladi shundan alloh taoloni zikr qilishlikni hadislarda ham oyatlarda ham ko'p yup o'rinlarda maqtab aytiladi hattoki yuqori darajadagi amallardan birisi deb aytib o'tiladi ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarni birida sabaqal mufarridun Na, ya'ni shunaqa ular alloh taoloni yolg'iz deydigan kimsalar o'zib ketishdi deganda mufarridun bular kimlar bular deganda alloh taoloni ko'p eslaydiganlar deydi demak alloh taoloni ko'p eslaydiganlar ulovni olib ketdi degan mazmunda aytib o'tganlar yana bir kun e, sahobalar kambag'al bu bo'lgan sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni huzurlariga shikoyat qilib kelishadi sababi ey rasululloh sollallohu alayhi vassallam biz kambag'olmiz boy birodarlarimiz bor ular ko'p amal qilishyapti biz o'qigandiqa namoz o'qiydi ro'za tutganimizdia ro'za tutadi lekin ular zakot beradi sadaqotlar beradi xayr ehsonlar qiladi biz esa qilolmayapmiz deb ular kuyungan holatda payg'ambar sallallohu alayhi shikoyat qilib aytishadi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga ko'nglini ko'tarib aytadiki sizlarga shunday bir narsani o'rgatib qo'mayminmi deydi agar shuni qiladigan bo'lsalaringiz u boy birodarlaringlardan o'tib ketasizlar deydi ha albatta deganda namozdan keyin farz namozlardan keyin o'ttiz uch martadan alloh taologa tasbeh aytish o'ttiz uchta hamd aytish o'ttiz uchda takbir aytishni payg'ambar ularga tavsiya qiladi shunda ular o'sha tavsiyani bajarib namozlardan keyin alloh taoloni zikrini qilishib yuradi buni boy birodarlari ham eshitib qolib ular ham bu amallarni qiladigan bo'lib qoladi yana payg'ambar sallalloh alayhi vasallamni oldilariga shikoyat qilib kelishadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ya'ni boy bo'lgan birodarlarimiz bizdaqa amal qilishadi tongi zikrni ham bizdan eshitib olib bular ham qilishyapti undan tashqari ular xayr ehsonlarni ko'plab qiladi degan paytida de. endi bu alloh taoloni fazli marhamati uni xohlagan bandasiga beradi degan mazmunda aytib o'tadi ya'ni o'sha şey kambag'al bo'lgan odamlar bu yerda boylar ehsonlar qilishyapti ular qo'lida imkoniyatda bunaqa narsa yo'q kambag'allarda lekin alloh taoloni zikr qilish orqali o'sha boylarni qilayotgan amaliga barobar maqomga erishish yoki bo'lmasa ulardan ham yuqori darajaga chiqishlikni payg'ambar sallallohu alayhi vassallam ko'rsatib aytdilar ular haqiqatdan shunga intilib qildilar ham demak inson alloh taoloni zikrini ko'p qiladigan bo'lsa ancha muncha qilolmayotgan amallarini badalidan o'sha qilayotgan zikrlari o'rniga o'tar ekanda insonni maqomini yanayam ziyodroq bo'lishiga sabab bo'lar ekan v <laughs> alloh taologa ertayu kech tasbeh aytib poklanglar deydi alloh taoloni poklashlik butun maxluqotlarni ishidir farishtalarni hattoki qushlar bo'lsin hayvonlar bo'lsin bo'lsinqaysi bir <laughs> narsa bo'ladigan bo'lsa ta alloh taoloni poklab tasbih aytadi deb keladi lekin sizlar ularni tasbehlarini tushunmaysizlar deb aytib o'tadi yer osmondagi barcha narsalar hattoki qushlar ham saf saf tortgan holatda alloh taologa tasbeh aytadilar deb oyat karimada ham keladi alloh taolo bu o'rinda ertayu kech mo'minlar ham alloh taoloni poklashlarini aytib o'tyapti endi inson bu qadar darajada alloh taoloni poklasa buyruqlarga itoat qiladigan bo'lsa osiylik qilmaydigan bo'lsa bu dunyoda alloh taolodan qanday mukofot o'ladiyu oxiratda uni qanday mukofotlar kutayotgan bo'ladi ay aytadiki bu dunyodagi borasidaolloh taolo sizlarga salovat aytadi dedi alloh taolo mo'minlarga salovat aytar ekan salovat aytishligi nimada maqtov aytadi rivoyatlarda keladi alloh taolo farishtalarga maqtab bandalarini mo'min bandalarini maqtab turib ularga faxrlanadi arafot kunida bo'lsin yoki boshqa mo'minlar alloh taoloni zikini qilib o'tirgan paytlari bo'lsin alloh taolo tomonidan ularga maqtovlar eshitiladi shundan aytib o'tadiki alloh taolo sizlarni maqtaydi sano aytadi va farishtalar ham sizlarga salovat aytadi sizlarni haqqlaringizga duo qiladi istig'forlar aytadi bu haqida oyatlarda ham keladi يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ديدا يعني فرشنا كتابت لجان فرشتالار ونا أطراف ديكي بجان فرشتالار حم الله تعالى جي حمد تسبحي تدلار شو الله كي من كيلتردلار شبلا مرگل اكتب مؤمن لارنا haqlariga istig'for aytadilar parvardigor olam senga tavba qilgan tavbadan keyin yaxshilikka o'zgargan mo'minlarni gunohlarini kechirgin deb farishtalar doim uh, mo'minlarni haqqiga duo qilib turadi deb keladi oyat karimada demak farishtalar ham mo'minlarni haqqiga duo qilar ekan nimaga bu bilan esa mo'minlar zulmatlardan nurga chiqsin zulmatlar har xil yomon yo'llar do'zaxga olib ketadigan yo'llar nur esa Ta alloh taolo tomoniga ollohni yo'liga jannat yo'liga olib boradigan keng yorug' bo'lgan yo'lni aytiladi to'g'ri yo'l alloh taoloni to'g'ri yo'li bil albatta alloh taolo bu o'rinda demak mo'minlarga mehribon bo'lgan zot deb aytib o'tyapti yuqoridagi bo'lgan oyatda alloh taolo mo'minlarga mehribonlik qilishi ularni maqtab turishi hattoki farishtalarni ham bo'ysundirib qo'ygan ekanki ular mo'minlarga istig'for aytib turar ekan alloh taolo esa mo'minlarga doim mehribonlik qiladigan zotdir deydi ana undan keyin alloh taolo aytadiki qirq to'rtinchi bo'lgan oyatdau mo'minlarni alloh taologa yo'liqadigan kunda ularni aolloh taolo tomonidan qutlanishligi salom bilan bo'ladi deydi demak mo'minlar alloh taologa yo'liqadigan kun alloh taolo tomonidan salomatlikka erishishadi bu qanday bo'ladi bu inson dunyodan o'tar payti bo'ladi oxiratda alloh taoloni huzuriga turgan payti bo'ladi jannatga kiradigan payti bo'ladi bu o'rinlarini hammasida mo'minlar alloh taolo tomonidan salomatlikka erishishadi farishtalar aytadi bularga kutib olgan paytda salomatlik sizlarga bo'lsin deydi hattoki jon taslim qilayotganda ham alloh taolo farishtalarni ya'ni robbimiz olloh deb keyin to'g'ri yo'lda bardavom bo'lgan kimsalarga farishtalar tushadida ularga aytadi jon tasim qilayotgan paytda aytadiki sizlar kelajakda keladigan narsalardan qo'rqmanglar sizlarga alloh taolo tomonidan yaxshiliklar beriladi dunyoda tashlab ketayotgan narsalarga ham achinmanglar o'rniga olloh taolo yaxshi va'dalarni beradi vsizlarga va'da qilingan jannat bilan xushxol bo'linglar sizlarga nima tilasanglaringiz jannatda bor degan mazmunda aytib o'tadi farishtalar ham ularga o'zlarini dunyoda ham oxiratda ham do'stlari bo'lganligini bayon qilib o'tadilar va shuningdek alloh taolo ularga eng zo'r bo'lgan ajr mukofotlarni hozirlab qo'ygan karim degani eng zo'r eng yaxshi degani bularga alloh taolo mukofotlar jannatda mukofotlarni ham hozirlab qo'ygan ular bundan ko'ngllari ham to'ladi rohatlanadilar ham mamnun ham bo'ladilar ana undan keyin alloh taolo mo'minlarni qiladigan ishlariga ularni mukofotini chiroyli qilib berishini va'da qilgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'zlariga bo'lgan xitobni yana alloh taolo uchinchi marta aytib o'tadi ey payg'ambar sallallohu alayhi vasallam alloh taolo bu o'rinda payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni sharaflari yuqori ekanligini maqomlari yuqori ekanligini bayon qilib aytyapti ulug'lab aytadiki ey payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biz sizni <güvah> guvoh qilib butun insoniyat ustida guvoh qilib mo'minlarga xushxabar beruvchi kofirlarni ogohlantiruvchi qilib yubordik shuningdek sizni alloh taologa da'vat qiluvchi alloh taologa chorlovchi va ochiq oydin yorqin quyosh qilib sizni yubordik deydi demak payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni vazifalari shu bo'lgan alloh taolo buni maqtab aytyapti u kishi guvoh bo'ladi butun ummatlarni ustda guvoh bo'ladi payg'ambarlarni ustida guvoh bo'ladi qiyomat kuni alloh taolo insonlarni hisob kitob qilayotgan paytida kofir bo'lgan odamlar avvaldagi mushrik bo'lgan odamlar payg'ambar kelmagan bizga deb inkor etishadi yoki payg'ambar yetkazmagan deb aytishadi shunda ularni payg'ambarini alloh taolo ularni payg'ambardan, Ta paygambardan so'rab aytadiki yetkazganmisan desa yetkazganman deydi kim guvohing deganda bu ummat musulmon ummatini guvoh bo'lishligini aytadi bu ummat haqiqatdan o'sha payg'ambarlar qavmlariga alloh taolo ularni zimmasiga yuklagan narsani yetkazganligini bayon qilib o'tadi albatta bu narsalarni mo'minlar qur'ondan payg'ambar a hadislaridan bilgan butun payg'ambarlar nima vazifa yuklangan bo'lsa o'sha vazifalarni oliy darajada ular ado etganlar shuni aytishgan paytida muhammad sallallohu alayhi vasallam esa bu ummatga guvoh bo'ladilar bu ma ustidan haqiqatdan to'g'ri aytayotganligiga o'zlari guvohlik beradilar deydi shundan alloh taolo bu o'rinda aytyaptiki biz sizni guvoh qilib keltirdik shu bilan birgalikda mo'minlarga xushxabar beruvchi albatta mo'minlarga jannat xushxabarlarini beradi alloh taoloni roziligi qiyomatda bo'ladigan alloh taoloni marhamati shu narsalar haqida bashorat beradi nazir esa kofirlarni ogohlantiradi do'zaxdan allohni azobidan qiyomat kuni qiyinchiliklardan qabrdagi azoblardan shu narsalardan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga ogohlantiruvlar beradi shu bilan birgalikda alloh taoloni yolg'iz o'ziga da'vat qiladi allohni izni bilan va dedi seukiolib kelgan dalil hujjatlar ochiq oydindir xuddi quyosh nuri kabi yorqindir ya'ni bir hadis tariflarda ham keladiku payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizlarni kechasi kunduzidek yoruq bo'lgan hujjatlarni ustida tark etib ketdilar deydi deydiana undan keyin alloh taolo aytadiki mo'minlarga siz xushxabar bering ular uchun alloh taolo tomonidan judayam katta ulkan fazl marhamatlar bo'ladi mo'minlarga alloh taolo tomonidan ulkan fazl marhamatlar bo'ladi haqiqatdan bu dunyoda mo'minlargina alloh taoloni yuborgan dinda bo'ladi ulargina alloh taoloni ibodatini ado etishadi ulargina alloh taologa bo'lgan aloqalarni mustahkam qiladi allohni buyruqlariga bo'ysunib qaytariqlardan tiyiladi shuning uchun alloh taolo bu mo'minlarga mukofotlarini ulkan ulkan qilib berishni payg'ambar soallallohu alayhi vasallam tili orqali ham yetkazyapti qirq sakkizinchi oyatda alloh taolo aytadiki siz kofir munofiq bo'lgan kimsalarga itoat qilming dedi bu surani avvalida ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib alloh taolo ya'ni ey payg'ambar sallallohu alayhi vasallam alloh taolodan qo'rqing kofirlarga itoat qilmang dedi nimaga kofirlarga itoat qilmang chunki ollohni dushmanlari ular ollohni yo'lidan boshqa yo'lga qarab buradi odamlarni to'g'ri yo'ldan to'sadi to'g'ri yo'ldan chalg'itishga harakat qiladi hattoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ham ular turli uslublarni qo'llashgan mana shulardan birisida alloh taolo aytib o'tadiki ya'ni agar biz sizni sobit qadam qutib turmaganimizda edi agar biz sizni sobit qadam qilib turmaganimizda edi siz ularga moyil bo'lib ketib qolgan bo'lardingiz nimaga chunki ular tomonidan keladigan bosimlar bo'lsin qiziqtiruvlar bo'lsin turli uslublar bilan turli yo'llar bilan insonni adashtirishga bo'lgan harakat bo'lsin juda judayam kuchli yani ana o'sha inson ba'zida hayratda qoladi haqiqatdan bu qanday qilib odamlarni o'ziga ag'darib oldikin deb tuppa tuzuk bo'lgan yaxshi musulmon bo'lgan hatto ilmli bo'lgan imom bo'lgan odamlarni ham o'zlariga ag'dirib olishadi sababi ular tomonidan keladigan uslublar har xil bosim bilan qiziqtiruv bilan xullas kalom alloh taolo kofir va munofiqlarga itoat qilmaslikka bu o'rinda buyurdi sababi insonlarni to'g'ri yo'ldan boshqa yo'lga burib yuboradi ollohni yo'lidan do'zax yo'liga insonlarni burib qo'yishadi siz ularni ozorlarini tark eting dedi tashlang ularni ozorlarini ular munofiqlar o'sha jamiyatda judayam ko'p gap so'zlarni qilishgan bo'ladi sababi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zaydu muhorisani ayollari zaynab bint zaynabintijah roziyallohu anhuga taloq qilgan ga o'tirgandan keyin uylanadilar shunda o'zini o'g'lini xotiniga uylandi bu deb judayam yomon bo'lgan gap so'zlarni qilishib yuboradi shunda alloh taolo payg'ambar sallallohu vasallamni yonina olib aytdiki yo'q bu alloh taoloni o'zini taqdir qilgan ishi payg'ambarni ustiga bu narsani farz etgani bu narsani taqdir qilgan edi bu narsani buyurgan edi u itoat qildi shuning uchun bu o'rnidi payg'ambar sallallohu alayhi vassallamda hech qanaqangi gunoh yo'q siz ularni ozorlarini tark qiling ular gapiraveradigan odamlar dedi a alloh alloh taolo tomoniga qarab yuzlaning alloh taoloni o'ziga tavakkul qiling ollohni o'ziga suyaning dedi alloh taolo vakillikni o'zi kifoya qiladi suyanishlikni o'zi kifoya qiladi siz allohga suyanadigan bo'lsangiz alloh taolo sizni har qanday holatda ham o'zingizni o'zingizga tashlab qo'ymaydi balki har qanday holatda ham alloh taolo sizga najot beradi sizga muvaffaqiyat beradi u chunki hamma narsa alloh taoloni izmadadir alloh taoloni qo'lidadir